Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlar. Sizlarni har doimgidek kanalimizda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Videoni sarlavhasidan ko'rganlaringizda bugun Peterni mazza qilib sizlar bilan birgalikda aylanamiz. Peter eng chiroyli joylarni chiroyli syomka qilib sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Otjon men bilan bugun birga. Assalomu alaykum hamdlar. Qanchaqirlar? Ovozimiz ozroq sifati yomon bo'lsa, nobodo. To'g'ri tushunasizlar, chunki shamol bo'lyapti. Mikrofon ham ovoz edi. Mikrofon ham bor edi. Bittasi chiqdi, mashinada qoldi. Xo'sh, kamerani bu yoqqa qaratamiz. Mana. Biz hozir Kazanskiy sabordamiz. Juda ham chiroyli qurilgan. Mana Nevskiy ko'cha Peterga kelmaganlar uchun yoki da O'zbekistonda Peterni sog'inganlar uchun maxsus video. U yoqda skver bor. Cherkov. U yoqda ham aylanadigan joylar bor. Pochcha siz ham aylanmaganingizga ancha bo'ldi yo'q? 45 yil. O'zi yaqinda keldi chunki pochcha. 45 yil ketdi. 3 oy bo'ldimi kelganingizga? 3 oy bo'ldi. O'zbekistonda 2 yil mazza aylanib kelib dam olib. Endi Endi dalsha aylanish boshlandi. Agar bugungi kadrimiz, bugungi syomkamiz uzoq cho'zilib ketsa, buni 2 ga bo'lib qo'yaman. Bilmadim, qancha vaqt aylanamiz. Qanaqa chiroyli. Zo'r ko'rinadi. Kunduzi bitta ko'rinish, kechqurun bitta ko'rinish. Chunki kechqurun podsvetka lampa yana ham chiroyli ko'rinadi. Bu yaqinimiz mana bu yerda syomka ketyapti YouTube uchun. Avtobloggerlar. Audi'ni syomkasi ketyapti. Audi 7. Rangi ham zo'r ekan, matvey. Mana Kazanskiy saborda orqa ko'rinishi, mana bu yoqda remont ishlari ketyapti. Mana kiyimlar. Peterda juda ham ko'p kiyim. Mana bu yerda ham turibdi. Suvli joyi juda ham ko'p bo'lgan hisobiga kiyimaga talab ham kuchli, kiyimning o'zi ham juda ham ko'p. Manzilni o'zgartirdik. Bu yoqda to'y bo'lyapti ekan, xullas Naxoroshga chaqirib qoldi. Yoshlar baxtli bo'lsin. Boshda qilib berdigan. Tak, juda ham ko'p joy remont bo'lyapti, ham tomonam remont bo'lyapti. Anchadan beri remont bo'lyapti mana shu taraf. Wow, mana. Mana manzara. Yo'q qordam. Mana. Boramiz o'quvchi. Boradi. Litsiyadan chiqib borishni ko'rsatgan, jirama ketyapti. Mana bu odam. O'zga ko'prikdan ketgan ekan ketyapti. Tak, bundayroqdan tushirsak bo'lar ekan. Mana. Yaxshi ham ekshinda ishlatmabman. Agar ekshinda ishlatganda hozir shularni olib bera olmasdi. O'sha gap, yoshlar baxtli bo'lsin. Tak, mana bu yoqqa o'tamiz. Mana odamdan qo'rqmaydi. Biz ham O'zbekistonda bo'lsa,
qishloq sharoitida suyib yuboradi kaptarni. Mana shuni ustiga chiqsangiz, o'cha butun Peter ko'rinadi deydi-da. Ustiga chiqib turish kerakmi? Ha, mana. Odamlar mazza qilib tomosha o'tiribdi. Mana bu tomoni ham yaqinda remont bo'lib chiqdi. Nimalardir remont qildi. Qancha vaqt? Shu aytganimda iyun oyida kelsangiz, lekin odam bundan da ko'p bo'ladi. Ayniqsa o'sha juma, shanba, yakshanba kuni. Bugun seshanba. Shuni hisobiga ham odam kamroq. Har bitta burchakda har xilcha haykallar. Mana. O, yuqoriga ahamiyat beradigan bo'lsak, mana yuqoriga. Qanoti bor haykallar. Mana shular ham nimadir belgisini bildiradi. Mana bu yoqda haykal. Keyin mana bu yoqda ham haykallar bor. Buni toza ham yaqinlashtira olmayman, chunki uyat bo'lsa ham aytamiz, bu haykallarda hech qaysida kiyimi yo'q. Buni ham nimadir belgisi bo'ldi. Mana o'rtada ham haykallar. Bog'dacha ekramiz. Shu bog'dachida ham odam ko'p. O'sha yangi yil vaqti ham ana shu bog'da ham chiroyli qilib bezaydi. Kechqurun kelsangiz, men daraxtlar kumkuk. Yo'q, kumkuk emas, yashil. Yashil bo'lgan. O'tirib olib ovqat yeyapti. Habib qilyapti. Bo'cha, nima deysiz? Juma kunimi, shanba kunimi? Kristoyskiyga. Hali gapimi? Gapirib bo'lmaydi, aka. Nasib deysiz. Juma kuni yoki shanba kuni Kristoyskiyni parkiga borsak. Nima deysiz? Nasib boramiz. Parkga to'g'risini aytaman, umuman kirmaganman. Park faqat yonidan o'tib ketganman. Lekin parkda kirgan odam postoyanni maqtaydi. Parkda odamlarni tepaga otadigan qani bor, rezinkaga o'xshagan narsa tepaga otadi. Plus qiziq-qiziq narsalar bor, juda ham opasni, xavfli. Men $10,000 beraman desam chiqmasam kerak. Lekin tomoshaga boramiz. Eng xavfli parklardan bittasi. Menimcha Peterda bo'lsa kerak. Mana eski qoshiqlar, vilkalar. Mana bu yoqda ham eski narsalar. Yaxshi bu yoqda. Mana bu yoqda xolam marojni sotib o'tiribdi. Chiroyli qilib ekilgan gullar. Bu yoqda odamlar dam olyapti, yotib olib, o'tirib olib. Qaysi kurugida? Ilonmi? U ana ot tarqasidagi. Ilona? Ha. Tak, haykal bor ekan bu yerda. Haykalni ko'rganmiz, lekin e'tibor bermaganmiz biror marta. Mana shu yerdan bir kunda bir 10 martalab o'tamiz biz. Balki 10 martadan ham ziyoddir. Lekin to'xtab tomosha qilishga vaqt ajratmaganmiz. Mana endi siz nomidan bir galida vaqt ajratyapmiz. Qarang, haykal, haykalni orqasida ilon. Mana. Ilon mo'zi? Ilon. Boshi yoqqa borgan ilon. Tak. Keyin pastda remont ishlari ketyapti. Bu yoqqa ham gul ekilgan ekan. Mana bu yerlarda ham gullar bor. Xo'sh, videomiz zerikali bo'lmayapti deb o'ylayman. O'zimiz uchun ham esdalik va sizlarga ham qiziq bo'lyapti degan umiddaman. Misolchun, o'zingiz bilan kelib, o'zingiz ko'rganingizdan keyin odamda qiziqish paydo bo'ladi-da, nima uchun bu haykal bunaqa, nima uchun oyog'ining tagida ilon? O'zingiz uchun Google'dan izlab, o'qib, o'rgansangiz bo'ladi. Lekin ko'chadan o'tgan vaqtda faqat ko'z bilan qaraysiz. Oddiy haykal.
unchalik qiziqish bo'lmaydi. Tomosha qilgan kelganingizda, lekin qiziqish paydo bo'ladi. O'zingizga o'zingiz savol beraverasiz, nima uchun bunaqa ekan? Har bir narsa tarixi bo'ladi. Ha. Xo'sh, bitta ma'lumot berib o'tkazaman. Dvartsovoy most, yo'q, Dvartsovoy bu yoqda, yo'g'i Blagoveshchenskiy most. Bilmaganlar uchun ma'lumot berib o'tkazamiz. Blagoveshchenskiy har kuni qish kuni qor yoqqanda yoki da yerlar muzlamagan vaqti har kuni deyarli ochiladi. Kechqurun soat ravna 1 dan 10 ta o'tganda ochilishni boshlaydi. Mana shu ko'prikda ochilishini ko'rish uchun dunyoning har chekkasidan odamlar turist bo'lib keladi, aylangan. Mana bu yerda hozir yaqinlashtirib ko'rsataman. Vertolyot uchadigan joy bor. Bu yer platniy bo'ladi yoki da bu yerga o'sha prezidentskiy bino bor mana bu tomonda. Prezident kelganda, seriozni kelgan odamlar kelganda mana shu tomonda joylashadigan joyi bor va o'sha insonlar uchun ham maxsus qurilgan bu. Vertolyotdan ko'tariladi, vertolyotdan qo'nadi. Xullas shunaqa joy. Bu yoqda kiymaga minishimiz uchun chiptalar, balobatlarlar, mana bu yog'i kiymalar. Biz bu yoqqa qarab yuramiz, bu yoqda Ermitaj. Dvartsovoy most. Dvartsovoy most qolgan mostlardan farqi bu muzikalni 1 dan 10 ta o'tganda ochiladi. Muzika bilan ochiladi. Har bitta mostni ochilish vaqti bor o'zini. Odam ko'pligini qarang. Keldim. Aha. 500 metr. Vertolyot kelyaptimi? Qana vertolyot? Ha, ketyapti. Xuddi mana shu vertolyot mana shu yerga qo'nadi. Va bu platni pul bersangiz, mana shu butun shaharni aylantirib chiqadi. 3000 rubl edi o'tgan yili. Aylanish har bir odamga. Suvni qarang. Ichida o'tlari bor ekan. Kamera olib berilmadi. Ana shu kechqurun borki, ana shu kiymalardan probka paydo bo'ladi mana shu yerda. Ayniqsa bayram kunlari. Mana shu suvga keladigan bo'lsak, qarang, shu yerda ma'lumot berib o'tkazamiz. Niva dunyodagi eng katta daryo, Niva daryosiga borib ulanib ketadi. Bu yog'i o'zi chiqib ketadi. Как dengizga o'xshab qo'shilib ketadi. Так, yuzini yashirdi. Chalg'imaymiz. Mana shu moslan ochilishi sababi yo'qdan yuk kirib keladi shahar ichiga yoki da shahar ichidan yuk chiqib ketadi. Shuni hisobiga har bitta most ochiladi. Ochilgandan keyin kemalar o'tadi. Chunki kema mostga bor urilib qoladi-da. Most ochilmasa. Kim mashina haydasa Peterda mana shu mostni yomon ko'radi ochilishini. Chunki ko'pchilik yo'qda bo'lsa bu yoqqa o'tolmay qolib ketadi. Bu yoqda bo'lsa bu yoqqa o'tolmay qolib ketadi. Xullas shunaqa. Shuning uchun ko'p shofyorlar bu moslarni yomon ko'radi. Faqat qish kuni ochilmaydi bu moslar. Mana buni kelishini qarang. Chiroyli ekan. Chiroyli ekan. Bu orqada kim chiroyli kelyapti? Mana. Mana bumi? Siz kelyapti lekin ko'rinishi chiroyli. O'sha Kristovskiyga borsak-chi? Bular shu narsa emas-da. Shunaqangi dahshat kemalar turibdi, ko'rsangiz havosiz ketadi. Kema hamnati bo'lsin. Ha, kema yasaladigan joy ham bu. U Rybatskiy tomondan chiqib ketdilar. Metal stroy bilan o'tib ketdilar. Mana buni burilishini qarang. Qanaqa burilyapti? Burilishini qarang uni. Mana bu yoqda rassom. Q
qo'l mehnati. Vau, mana bu dahshat chizilgan ekan. Bu mana bular zo'r chizilgan ekan. İki yarım euro bo'lgan. Hammasi ermetaj qaraysizlar, mana bu, mana bu, mana bu. Mana shu yoqdan chizilgan. Mana shu yoqdan chizilgan. Mana bu esa, mana bu esa. U mana bu tomondan chizilgan. Bu Vaska tomondan chizilgan. Bu esa mana shu maydonda o'zidan turib chizilgan. Juda ham chiroyli, juda ham. Vau. Bu ise o'sha Alla Parusa degan bayram bu. Ana shu bayram kuni chizilgan ekan bu. Buni oldidan o'tib keldik. Mana bu yoqlardan. Gap yo'qlagan. Mana qo'l mehnati bilan farizlar qanaqa chiqargan. Mana Alla Parusani kiymas. Gap yo'qlagan. O'sha mana bularni qaraysizlar. Har bittasi yuqorisida haykal bu. Yuqorida toshdan qilingan bu. Настоящий haqiqiy tosh ekan. O'g'ir. Mana buni qarang. Tosh. O ko'tarib ko'ring. O'g'irligini qarang buni. 1600 rubl mi endi? 1600 ekan. Mana buni qarang. Delfin. Delfincha. Mana bu 900 rubl ekan. Eshaklar ham bor ekan. Xullas hamma hayvonlar bor ekan. Sher. Podarkaga zo'r narsa ekan. Bo'yoqlar. Ayi bor ekan. O, nima sam ekan? Nimada? Dinozavr ajdarlarda. Shuta yoqimsiz. Chiroyli. Tak, menga yoqqani mana bu ayiq bo'ldi. Ayiq. O'g'irligini qarang. Keyin men bu ayig'im yo'qdi. Ha. O, ana endi eshakni ham ko'rdim men, eshakni. Ot kuchuk. Это фосфор, да? Это мрамор рисованная кружка. Какой кружка? Сейчас девочка. Там olishni bega kirib bo'lmaydi. Ke bola odam ko'p bo'ladi. Toychamiz ko'rdik. Otchamizdi. O'tkiz qol. Toychani tomosha qilib odamlar ustiga yurib o'tkitmaylik. Izmiyitdi. Dodirlar. Короче, mana nimani nima qilyapti tushunmayman. Ana bor-ku yashil narsasi, ko'k. Tarozimi nima ekan u? Hayla turibdi-ku. Oldimiz bitta qizcha chiqib qolgan. Yo, aylanayotgandi, ko'rdingmi? Joyida aylanyapti. Ashyoda rasm tushish kerak ekan. Mana shu video siyob ketayotgan vaqt rasm tushish desam bo'ladi. Ikkita mikrofon bor. Operatorimiz oldinda ketyapti, hozir yo'l boshlab. Nimalardir tushuntirmoqchi. Termitaj yetkazib turibdi. 20 ta oldidan mana bu to'g'ri ketsangiz Nevskiy ko'chaga chiqib ketamiz. Siz Kazanskiy aylanib borsak, mashinamizga boramiz. Kazanskiy bilan o'tib ketsak, mashinada o'zingiz. Hozir KFC ekranimiz barolay. Faqat savol KFC bu yoqdan turibdi, qayda? Yo'qda, Kazanskiy sabor oldida bor. Yo'q. Yo'q, McDonald's bo'lsa ham bo'laveradi. Ay, gal, mabida bu. Mana ko'chada. Million deya. Yo'q, million deya emas. Большая Марская. Большая Морская улица.
yapıyorum. Kayda seyir yap. Bana. Mamı oradan seyir yap. Seyir et yap dedi. Zaten çanka o değil mi? Aha. Bu şeyin yokla gelmez. Ana bular ham qul mehnat. Vabshe zo'r. Sal beyoroq turmadingiz. Zo'r chizilgan yana. Haykal. Mana o'sha rasm tayyor. Qanaqangi san'at, mahorat gap bo'lishi mumkin emas vabshe. Mash akamizga bitta like. Mana buni ham zo'r chizgan ekan. Endi yana nimadir chizaman hozir o'tirib. Mask olishla kiyib olgan. Yetingmi? O'xshar ekanda. Gitara olgan. Ha, gitara ham qarang. Gitaraga buram. Bir birinchi gitara bo'lib. U yoqda boyaq ana bo'ki. Qarib dengiz qaroqchilarmi, nima edi? Nima edi? Kino nomi nima? Kino Gukur. Qaroqchida, garoch. Rassom akani sherigi. Zo'ram. Просто nima samagan, shunaqa tabiiy chizilgan rasmlar. Tabiiy yasalgan haykallar. Chiroyli bo'lsa qiziqaman. Mana bu yoqda ham bor ekan. Mana bu zo'r chiqqan ekan. Keyin bida ko'proq fantastik ekan. Mana bu ham yaxshi chiqqan ekan. Shu bilan bugungi video roligimizni yakunlasak ham bo'ladi. Mana shu yerdan boshlab shu yerda tugatdik deyarli. Hammaga kattakon rahmat. Video roligimiz zerikarli bo'lib qolmadigan umiddaman. Xato kamchiliklar bo'lsa yozib qoldirasizlar. Atirgul bor ekan. Videoyimizga bitta like, kanalga obuna bo'lish istan chiqmasin. Hammaga xayr. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha. Focha bilan nima demaysiz? Hammaga xayr. Ko'rishguncha. Tamam yoklar. Hamaşı gelmedi.